Hammaga xayrli kech. Yaxshimisizlar? Biza aeroportga chiqib ketishimiz kerak bir soatdan keyin. O'shanga uxlamasdan chemodanlarimizni tayyor qilib yotibmiz. Muborkin, Ha? sayohat ikkiga bo'linadi-da. Ha. Zerikarli sayohat va butun umr esda qoladigan sayohat. Zerikishga vaqt bo'lmadi. Butun bir esda qoldirdingiz. Mana shu 5 kun Guanchjouga kelgan bo'lsa, ishoninglar, mazza qildik. Вообще mazza qildik. Muborak bilan ertalabgacha soat 4, 5, 6 bo'lib ketadi. Bo'lmasa kun bo'yi bozorda yurib kelamiz. Uxlamay gaplashib chiqib, ami bor. Xudo xohlasa, bizani oldinda juda juda ko'p-ko'p sayohatlar kutyapti. Так, Toshkentga borsak, bu haqida gaplashamiz. Keyin boya Nike спортивка oldingizmi deganlar, mana oldim. Kiyib oldim ishtonini, mana usti. Rosa zo'r ekan, oldim. Menga yoqdi.